hop, hop, düşündüm. Hop, o bana. Aha. Göm, bana ne iç bul? Bana iyi girme beş bin kilosu. Aha. Olma içi. olma on altı bin. As-salamu aleyküm, akili yaşı mısınlar? Gelin ki, gelin. Dede, bana ne veri? Bana? Bana ne iç bul? Bana on bin kilosu. Arzu ne Biz de? Bizde arzu ne ki? Olma ne iç bul? olma yetti ming ha yaxshi bir kilodan bering 1 bir ha? Xo'p, boradi. 1 kilo olma 1 kilo banan qara o'g'lim shu amakingda doim narsalar zuni. mana aka baraka toping aka rahmat kattakon o'g'lim ushla ketdik salomat bo'ling aka rahmat b bersin savdn har kun kelinglar aka bu vaziyatda hozir meni noto'g'ri tushungan bo'lishingiz mumkin lekin shu odam har safar do'konimga kelganda men narxlarni ataylab arzonlashtirib aytaman chunki bu odamni qanday sharoitda yashashini men bilaman bu odam o'tgan yili og'ir xastalik bilan xastalangan bilishimcha uni davosi hali topilmagan oilasida bolasi onasi bilan yolg'iz yashaydi mehnat qilin desa mehnatga layoqatsiz har safar bu odam kelganda men narxlarni arzonlashtirib aytamanu lekin xudoni qudratini qarangki shu odam do'koniga kelgan kuni savdoyimni shunaqa barakasini beradi yani kimlardir o'zi rozi bo'lib ortig'i bilan tashlab ketadi yana kimlardir moshinasini to'ldirib narsalardan olib ketadi savdo qilib ketadi men <laughs> ham har kuni shu odamni do'konimga kelishini xudodan yolvorib so'rayman shu odam do'konimga kelgan kuni yelkamdan tog' ag'dirilganday bo'lib ruhim yengil tortadi aytishganku biz sog'lommizmi bizda bemorlarning haqqi bor biz badavlatmizmi demak bizda nochorlarning ham haqqi borligini unutmasligimiz kerak men mana shunday ishlardan faqatgina rohatlanaman aka qaytimini olmadizmi assalomu alaykum hey. assalomu alaykum uyga mehmonlar kelib qoldi. bozor qilishga ulgurmagandim Narsalaringizdan bering mehmonlar ko'pchilikmi mehmonlar juda ham ko'p edi yo qudratingda o'sha odamni do'konimdan ketganiga hali o'n daqiqa ham bo'lmasdan a o'zingga shukur